Kitobni sekin o'qimang hech qachon. Hech bir kitobni sekin o'qilmaydi. Har qanday kitob tez o'qiladi. Sekin o'qish nimaga o'xshaydi? Mashinani sekin haydashga o'xshaydi. Mashinani sekin haydagan odam uyqusi keladi, lekin tez haydagan odam hech uyqusi keladimi? Yo'q. Kitobni ham sekin o'qisangiz, uyqusi kelib qoladi, tez o'qisangiz, uyqusi kelmaydi. Nega? Miya shunday, shunga o'rgangan. Agar siz kitob o'qishda professional bo'lib ketaman desangiz, zo'r. Ya'ni men uchun kitob o'qish ovqat yeyishdek qulay narsa bo'ldi, choy ichishdek qulay va unday istakli bo'laman desangiz, shu mashqni o'rganing. Masalan, shu miyam bunga diqqat qil, shuni buzmaslim kerak, tamom. Endi ikkita ish beraman miyamga: ham buni buzmaysan, ham kitob o'qiysan, tamommi? Kitob o'qib tushunishim kerak, buni ham buzmasligim kerak. Miya ikkita ishni qilishni boshlaydi, tamommi? Hozir shuni, hozir oson tuyulyapti, o'qib ko'rsanglar, bir bet o'qiy olmaysizlar, tushuna olmaysizlar ham, nima o'qiganinglarni ham tushuna olmaysizlar, chunki miya buni qilsanglar, bu bo'lmay qoladi, buni qilsanglar, bu bo'lmay qoladi. Lekin agar siz, masalan, 10 kun jiddiy jahd qilibda, endi 15-20 bet, 30 bet o'qiyvering, tushunmasangiz ham, keyin miya xuddi ikkita hujra piq ajraganda ikkiga ajraladi: bittasi bunga ishlaydi, bittasi bunga ishlaydi. Agar siz yana kuchaytirmoqchi bo'lsangiz, ayni paytda musiqa ham eshitishni boshlang. Ham buni qiling, ham musiqani xirgoyi qiling og'zi bilan hatto, yo eshiting, yo va yana.